Assalomu alaykum azizlar, qadrli professor o'qituvchilar hamda talabalar. Jizzax davlat pedagogika universitetining tashkil etilganligining 50 yilligi munosabati bilan biz fidoyilar loyihasini boshlaganmiz va ushbu loyihamiz orqali universitet tarixida o'z o'rniga ega bo'lgan uzoq yillar davomida universitetda ishlagan, ta'lim sifatini oshirishga o'z hissasini qo'shgan, ko'plab talabalarning hayotdagi o'z o'rinlarini topishga hissa qo'shgan pedagoglar bilan suhbatlar olib boryapmiz va ularning hayotlariga nazar tashlash, faoliyat larga nazar tashlash orqali universitet tarixini ham ochishga harakat qilyapmiz. Bugungi suhbatdoshimiz esa Jizzax davlat pedagogika universiteti jismoniy madaniyat fakulteti dotsenti Olmaka Muqoyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz ustoz? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zlaringiz yaxshimi? Sizni ham universitetimiz tashkil etilganligining 50 yilligi bilan muborakbod etamiz. Rahmat. Demak, suhbatimizni ustoz aynan pedagogika sohasiga qanday qiziqib qolganingiz va shu asnoda bolaligingiz, o'quvchiligingiz, talabalik yillaringizni eslash bilan boshlasak. O'rta maktabda 1978-yil bitirib, so'ngra Jizzax davlat pedagogika institutining jismoniy madaniyat bo'limiga hujjat topshirgan edim. Shu davrda 78-yilda boshlang'ich ta'lim metodika kafedra fakultetining bo'limi sifatida ochilgan edi. Shunda hujjat topshirgandan so'ng 82-yilda muvaffaqiyatli tugatdim va mana shu tugatganimdan keyingi jarayonda men Jizzax davlat pedagogika institutining jismoniy tarbiya nazariyasi va metodika kafedrasiga o'qituvchi sifatida ishga olib qoldilar. Rektorimiz o'sha davrda rahmatli Bozorbek O'rinboyevich edi. Shu inson bizni ishga olib qoldilar. Shu tufayli ish jarayoni Jizzax davlat pedagogika institutida davom etib kelyapti. 82-yildan 86-yilgacha jismoniy tarbiya nazariyasi va metodikasi kafedrasida, undan so'ng 86-yildan boshlab sport fanlari va uni o'qitish metodika kafedrasida ish faoliyatimni olib bordim. O'qituvchilikdan katta o'qituvchilikka o'tdim. Katta o'qituvchilikdan 2002-yil sport fanlari kafedra dotsenti unvoniga sazovor bo'ldim. Mana shu darajaga yetib kelishim sababchilari albatta meni ustozlarim, ko'p ustozlar bilan birgalikda ish faoliyatimni olib borganligim, har bir ustozimdan kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lishim va ularni tajribasidan o'rganib o'z faoliyatimga qo'llab bordim. Ulardan olingan tajriba, bilimlarni o'zim ishlagan jarayonda amalga oshirib bordim. 1998-99-yillarda Hamid Meliyev va Ne'mat Ismatovlar davrida o'quv ishlar dekan ma'uni bo'lib ishladim. 2000-yildan to 2019-yilgacha 19-yil sentyabr oyigacha fakultet jismoniy madaniyat fakultet dekani lavozimida ishladim. Hozirgi kunda ish faoliyatimni davom ettirib boryapman sport fanlari kafedra dotsenti sifatida. Men endi hozirgi holat bilan oldingi bir holatlarni nima taqqoslagan bo'lsak, shu biz kirgan davrimizda 25tadan bo'limga qabul qilinardi. Birinchi, ikkinchi o'pisgalari 25tadan qabul qilib va bitirib chiqqan. Bizni davrimizga kelganda yevropeyskiy gruppaga ham 25ta olib, 25ta o'zbek gruppasi bilan bo'limimizda 100ta talabani tashkil qilar edi. Hozir ana shu mana shu o'qish jarayonimizda ilgarigi bilasizlar, mana shu tashkil qilingan jarayonda universitetni eski binosida bitta sport zaliga ega edik, lekin o'sha bitta sport zali ham yetarli emas edi. Hali yaxshi shug'ullanish uchun sportga shart-sharoitlari yo'q edi. Mana hozirgi holatimizga biz taqqoslayotgan bo'lsak, mana shu Jizzax davlat pedagogika institutida 2005-yilda sport inshootlari topshirildi. Mana shu sport inshootlarini bitish jarayonida albatta bunga hissa qo'shgan Olimjon Do'smatov rektorimiz tashabbuslari bilan va viloyat hokimi Ubaydulla Yomonqulovlar asoschi bo'lganlar, shularda nimasi bilanki shu mana shunday Jizzax davlat pedagogika universitetining sport majmuasi yuzaga keldi. Mana shu sport majmuasining yuzaga kelish jarayoni biz o'sha davrlarda biz faxrlanar edik. Oliy o'quv yurtlari ichida 16ta jismoniy tarbiya yo'nalishi bo'lsa-ki, mana shu yo'nalishlarda ichida eng ajoyibi, eng sharoiti zo'ri Jizzax davlat pedagogika universitetining sport majmuasi deb aytardik. Mana shu davrda endi sport inshootlariga bo'lgan yetishmovchiliklar bo'lgan, boshqalar holatlari bo'lgan, lekin
talabalarda o'qishga, sport bilan shug'ullanishga ishtiyoqlari juda baland bo'lgan edi. Mana Shavkat Sharipov kelganlardan keyin ham bularda qaytadan rekonstruksiya qilib va bularga qo'shimcha ravishda sport maydonlarini kengaytirib, hozirgi zamon talabiga darajasiga javob beradigan holatlarga olib chiqdilar. Mana shu endi mana xabarlaring borki, o'sha davr oldingi davrda ham bo'lgan edi sportchilar. Sobiq ISR davrida ISR terma jamoa a'zolari bo'lgan sportchilarimiz bo'lgan edi. Undan keyingi holatlarda mana futbolchi sportchilar talabalarimiz oliy ligalarda o'ynar edi. Hozirgi holatda ham mana o'qiyotgan talabalarimiz ichida turli sport turlaridan sport ustalari o davrda biz o'qigan va ishni boshlagan davrlarimizda sanoqli edi. Hozir bularni son sanog'iga yetib bo'lmaydi. Chunki mana shu hammasi mana shunday natijalarga erishish uchun avvalambor mana shu universitetimizning rahbari sharoit yaratib berganligidan va mana muhtaram prezidentimizning hozirgi zamonda sportchilarga bo'lgan e'tibordan deb tushunaman. Mana shunday deb bilaman. Mana bolalarimizki jahon chempioni, Osiyo chempioni, bir necha qara xalqaro musobaqalar sovrindorlari ko'p. Bularni sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. Siz yuqorida aytib o'tgan imkoniyatlaringiz, yoshlar uchun yaratilgan sharoitlar hammasi talabalarning sifatli ta'lim olishi, bu yerni tamomlagandan so'ng malakali mutaxassis bo'lish uchun. Mana siz aynan Jizzax davlat pedagogika sobiq institutida ham talaba sifatida o'qigansiz ham, mehnat faoliyatingizni ham shu yerda boshlab, hozirgacha mana shu yerda ish olib boryapsiz. Talabalik davrlaringizda sharoit qanaqa edi? Baribir talaba sifatida bu narsaga baho berish, bu narsaga qarash boshqacharoqda. Talabalik davrimizda endi bularda farqi juda katta. Buni bir isboti tariqasida men bir narsani aytamanki, biz 1 avgustdan 16 avgustgacha imtihon qabul qilinardi. 4 fandan imtihon berar edik o'sha davrda. Va 20 avgustda mandat bo'lib o'tgan va mandatdan keyin 21 avgustda bizni shu talabalarni, men universitetimiz talabalarini Sadvin savqoziga uzum terishga olib ketgan edi. Ana shu uzum terishga borganimizdan keyingi davrda undan sirozi paxtaga olib o'tdi, paxta terimiga, paxta terimidan biz 78-yilda 16 dekabrda paxta maydonidan qaytib, paxta terimidan qaytganmiz. Juda sharoitlar og'ir edi. Hozir ballarga qo'yilgan talab faqat maqsadi o'qish, yaxshi o'qish kerak. Lekin tarbiya jarayonida azaldan aytiladiki, tarbiyani qaysi ustuvorligi, qaysi tarbiya prinsipiga ustuvor desa, men o'zim o'ylayman, bizlar o'sha oldingi davrda o'qigan jarayonimizda mehnat tarbiyasi birinchi birlamchi turadi. Bu o'sha mehnat tarbiyasi insonni hayotga tayyorlaydi, o'rgatadi, yashash nimalarni biladi. Hozir endi mana ko'rayapsiz, hatto bitta bir daraxtni oqlash uchun ham bir yordam so'ralmaydi. Jismoniy madaniyat fakultetida ushbu yo'nalishda tahsil olish ham nazariy bilimlarni egallash ham amaliy mashg'ulotlarni olib borishni taqozo etadida. Bu albatta talabalardan sportchi bo'lish faqat pedagog emas, sportchi bo'lish kerakligini ham ko'rsatib turadi. Siz ham menimcha yoshingizda sport bilan faoliyatni boshlagansiz va hozirgacha sport bilan shug'ullanasiz. Sportdagi faoliyat haqida ham hozir ma'lumot bering. Sportda o'rta maktabda o'qib yurganimda sportni hamma tur bilan shug'ullanib kelar edim. Jizzax davlat pedagogika institutiga topshirgan jarayonda sportning yengil atletika turi bilan shug'ullanganman va mana shu yengil atletika turidan respublika musobaqalarida ishtirok etib kelganman. Hamma viloyatlarga sportdan borganmiz, boshqa qilganmiz, ko'rganmiz va shug'ullanganmiz. Mana shu sport tufaylimi men hozir bu endi joyi kelgan holatda balkim o'rinlidir, balkim o'rinsizdir. Men har kuni ertalab turganimda ertalab turaman va 1.5 soat, 2 soat mobaynida kuniga yurish mashqi bilan shug'ullanaman. O'zimga yarasha, o'zimni yoshimga mos bo'lgan badan tarbiya mashqlari bilan shug'ullanaman. Sal imkonim sog'liq ko'targan jarayonda sekin yugurish bilan shug'ullanaman. Birinchidan aytamanki, odam o'zini sog'lig'iga e'tibor berish. Ikkinchidan to'g'ri ovqatlanishga rioya qilish. Undan keyin odam to'g'ri, men yoshim o'tibdi yoki yoshim shu yoshga kiribdi deb odam o'zini o'girilmaslik kerak. Odam o'zini ehtiyot qilish kerak, o'zini avaylash kerak va bir hali o'zini tashqi dunyoga chiroyli ko'rsata bilish ham kerak. U
ayol kişi mi, erkek kişi mi zor yürüyüş gerek, zor yaşayış gerek, yakışı hareket kılış gerek. Çünkü için, maşin, hemen sağlam olup yürüyüş için sport bilan shug'ullanish kerak. Ustoz kelin shu o'rinda ustozlar va shogirdlar mavzusiga to'xtalamiz, chunki yuqorida ham aytib o'tdingiz, shogirdlarimiz ko'p, sport ustalari, terma jamoa a'zolari, chempionlar, nafaqat O'zbekiston miqyosida, balki xalqaro chempionlar ham bor deb. Ustozlar haqida, shogirdlar haqida fikrlaringiz. Jizzax davlat pedagogika universitetida hozir meni ustozlarimdan ish faoliyatini olib boryapti. Hoshim Komilov, Hamjon Meliyev, Turg'un Xoldorov, Islomak Alibekov mana shular meni ustozlarimdan. Chunki biz kelgan davrda mana shu ustozlar ishlar edilar, sanoqli edi. Sanoqli mana shu ustozlar ishlar edi. O'shalardan keyingi etablarda bir 5 ta o'qituvchidan boshlangan bo'lsa jismon tarbiya yo'nalishida, keyin o'qituvchilar keng sostavi kengayib bordi va mana shu ustozlardan olgan bilimlar bilan ishlab hozirgi kecha kunda jismon tarbiya yo'nalishida ishlaytirgan 95% o'qituvchilar meni shogirdlarim, mana shular bilan birga ishlayman. Sport yo'nalishida kelganlar, Baxtiyor Sultonov, hozir bu inson ham kafedra mudiri bo'ldi va fakultetda nima bo'lgan, futboldan murabbiylik qilgan, o'zini o'rniga ega bo'lgan sportchilardan. Chunki Jizzax tarixida umuman unutmas, Jizzax tarixida sanoqli ustozlar ishlab o'tgan, ulardan mana o'rta maktabda amaliyot bilan bog'langan holatlarimizda o'rta maktabda ishlagan o'qituvchilardan Oqiljon Umarov, Abdumurod Sultonov ham o'qituvchilik qilgan, ham sport maktabida yengil atletikadan murabbiylik qilgan ustozlar, mana shularni tilga olib o'tishdi joiz deb bilaman va shulardan biz ko'p narsani o'rganganmiz. Ana shu o'rgangan narsalarni, o'rgangan tajribalarni hayotga tatbiq etib kelib biz kam bo'lmadik. Yuri Xristofaridi, Suyun Murtazayev, Igor Dichenkolar bar mana shu Jizzax davlat pedagogika institutini bitirgan sportchilar va keyingi davrda Husanbay Metov O'zbekiston terma jamoasi a'zosida o'ynagan, men o'sha faoliyat olib borganim ham bir dars berish va shu bilan birgalikda Jizzax davlat shu jismon tarbiya yo'nalishida dekanlik davrimda Jasur Hasanov O'zbekiston terma jamoa a'zosi bo'lgan va universitetlarda bir necha bor futboldan biz ko'p joyda har bir o'zini soha egalari bilan suhbat kelganda biz futboldan hech qachon sportni futbol turidan uyalmaganmiz. Xo universitetda bo'lsin, xo boshqa bir nimalarda bo'lsinki, biz yuqori natijalarga hech qachon pastki o'ringa tushilmagan. Faqat 2-chi, 3-chi o'rinlarni egallab kelganmiz. Jizzax futboli juda kuchli, yoshligidan shu Jizzaxda o'zida ham e-sportni yengil atletika boshqa turlarida ham mana shu sportchilarimiz ko'p edi. Ko'pchilik pedagoglarda bitta joyda, masalan, bitta oliy ta'lim dargohida ish faoliyatini boshlab, mana shu yerda ilmiy darajali unvonlarga erishib, yetuk mutaxassis bo'lib bo'lish jarayonini bitta oliygohda olib borish istagi bo'ladi. Mana sizda shunday oliygohni bitiriboq institutda ish faoliyatingizni boshlagansiz va hozirgacha mana oradan necha yil o'tdi, 40 yil vaqt o'tgan bo'lsa-da, mana shu oliygohda ishlab kelyapsiz. 44 yil faoliyat, 45 yil bo'lib, talabalik yili bilan 45 yil bo'lyapti mana shu oliy dargohda yurganimga kelganimga. Yosh pedagoglarga, universitetimizda tahsil olayotgan bo'lajak o'qituvchilarga qanday tavsiyalarni bergan bo'lardingiz? Yaxshi o'qituvchi bo'lish uchun ko'pchilik o'quvchilarni qalbidan joy olish uchun nafaqat ilmi bilan, shaxsiy sifatlari bilan, tarbiyasi bilan har tomonlama namuna bo'lish uchun qanday sifatlarga ega bo'lish kerak? Talabani oldida o'qituvchini bir obro'ga ega bo'lish jarayoni men shunday o'ylayman. Qolganlarga ham aytamanki, birinchi navbatda talabalarga bo'lgan mehr kuchli bo'lish kerak. Talabaga bo'lgan mehr kuchliligi oqibatida bu talabani tushuna biladi, uni qanday sharoitda, qanday nima holatda yurganini o'qituvchi sezadi va o'shanga qarab bolaga muomala qilish kerak. Kafedra mudirimiz har kuni ishga oldin bir 10 minut, 15 minut oldin keling va o'sha auditoriyaga kirish uchun nima dars o'tishingiz, qaysi guruhlarga borishingiz uchun o'zingiz tayyorgarliklar ko'ring va ana shu talabani oldiga borganda chiroyli auditoriyaga kirishingiz, uni chiroyli dars berishingiz, bilim berish bilan birgalikda o'zingizni bir yaxshi tomonlaringizni namoyon qilishingiz kerak deb talab qilardik-da bu va mana shu talabchanlik oqibatida bizlar o'sha kafedra mudirimizda aytganini qilardik-da. Yosh o'qituvchi bo'lsa ham albatta
o'qituvchi sezadi o'zini xato kamchiliklarini bir marta qilgan xatosini ikkinchi marta qilmasdi. Bizda yana joy o'rni keldi, shundaydir aytib o'tishdi, joiz deb bildim. O'sha davrda bizda o'quvchilar bo'yicha prorektorimiz Ergashaka Sulaymonov bordi, dotsent. Ana shu inson shunday edilarki, biz birinchi marta dars berishga qolgan davrlarimizda to'g'ri, hammada xato kamchilik bo'ladi yoshlik davrida. Shunda shu inson hech qachon birontamizni sen deb gapirmagan edi. Shu ustozimiz faqat bir xato bo'lsa Onjon yoki kim bo'lsa ismini aytib, Domlajon mana shu yerda manonday emas, manonday qilib o'tsangiz, bu metod yaxshiroq bo'ladi va talabaga yaxshi yetkizgan bo'lasiz deb joyida to'g'rilab ketar edilar. Bizda o'qituvchi ko'p. Hozir yuqorida aytganda 5 ta 6 ta bo'lgan bo'lsa, hozir shu kechagi kunda jismoniy madaniyat fakultetidan o'qituvchilarni o'zi 45-48 tani tashkil qiladi. To'g'ri 48 ta odam 48 ta xarakterga ega bo'ladi. Men shunda talabalarga aytamanki, shulardan oling. Bitta zo'ri bo'lsa, shu bitta zo'rini oling. Masalan, menda bitta yaxshi xislatim bor, qolgan xislatim yaxshi emas. Boshqa bir o'qituvchida yana bir yaxshi xislati bor. Yaxshi tomonlarini olingda, o'zlaringa mujassam qilib bir ajoyib pedagog bo'lib yetishasizlar, deb aytib o'taman. Ko'p aytaman bu so'zlarda. Olim aka, bugungi suhbatingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun rahmat aytamiz. Albatta, hali uzoq yillar davomida universitetda faoliyatingizni olib borib, ko'plab talabalarga o'zingizning bilimingizni, mehringizni berib, ularga to'g'ri yo'l ko'rsatishda yordam berasiz degan umiddamiz. Biz esa Fidoyilar loyihasi orqali hali universitetdagi ko'plab pedagoglarning, fidoyilarning hayotiga nazar tashlaymiz, ularni suhbatlarga chorlaymiz, ularning takliflarini, tavsiyalarini olishga harakat qilamiz va aynan mana shu suhbatlar orqali universitet tarixini sizga yanada ochiqroq ko'rsatishga intilamiz. Bugungi suhbatdoshimiz esa Jizzax davlat pedagogik universiteti jismoniy madaniyat fakulteti dotsenti Olim aka Muqoyev bo'ldilar. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling.